Assalomu alaykum, hurmatli obunachilarim. Sizlar bilan yana Mesnas oilasi bugungi kunimni har doimgidek yuz parvarishidan boshladim. Hozir ayniqsa kuz payti yuzimizga juda ham ahamiyat berishimiz kerak. Uvlajnenie, pitaniye, qishga tayyorgarlik ko'rishimiz kerak. Yuzimni ertalab va kechqurun обязательно bir kunda 2 marta chistka qilishimiz kerak. Ertalab turganimizda va uxlashdan oldin. Keyin chistka qilgandan keyin обязательно yoki увлажнение, yoki питательный крем, o'zimiz ishlatadigan kremlardan yoki maska qilib yotishimiz kerak. Mana men ham bugun maskalarimni, o'zimni protseduralarimni qilib, keyin sizlarga bengalskiy kotleta, ya'ni овощной банандан котлет қилиб кўрсатмоқчиман ва биргаликда ҳаммамиз денгиз бўйига айланишга борамиз. Энди крем суртамиз. Ишлатадиган кремларимни суртамиз. Будь? Что тебе сделать? Сейчас окою, сейчас. Что? Мне кызлар бу овощной банан, биринчи муну. Qaynatib pishirib olamiz. Bir 20 minutga gazga qo'yamiz. Сейчас я пара-то пожару. Окей? Будешь? Hozir shpovnik terishga keldik. Bu yerdagilar vaqtincha shpovnik nimaligini bilishmaydi va bu yerda sotmaydi ham. Faqat ruskiy magazinda bir ikkita topgandik, sotishadi, lekin 2 barobar, 3 barobar qimmat. Va parklarda mana shpovniklar, mana shpovniklar o'sib yotibdi, lekin bular bilmaydi ham, termaydi ham. Shunday buzilib to'kilib yotadi. Terishga keldik bugun. Hozir ko'rsataman, rossa pishibdi. Teryapmiz. Ancha terib qo'ydik. Nimalarga ishlataman? Agar videosi kerak bo'lsa, kommentariyada yozinglar. Azelna video qilib chiqaraman. Juda foydali bu shpovnik. Hamma narsaga, почти qon kamligi,
давление юқорилиги, почкага, ман ўзим почка билан жуда олдин қийналардим, почкам оғриб, почкамда тош бор эди ва температурам 40 гача чиқиб кетарди, оғриққа чидолмасдим. И холам манга битта рецепт бергандилар почка оғриғини ман шу тошини йўқ қилишга шиповникдан бир ой ичиш керак эди, қилиб тузалиб кетганман. Росса қийналардим. Xullas juda ko'p narsalarga foydali bu. Davleniya chiqishiga, qon kamligiga, immunitet ko'tarishiga foydali. Bu yerdagilar lekin bilmas ekan. Hozir biz hammasini terib olib ketyapmiz parkda. Nimasi? Parkda hamma parkda boshida militsiyalar turadi. So'radik, yo'q kerakmas dedi. Bu заброшенный joyi parkni. Xullas hech kimga kerak emas dedi. Типа дикий ягода деп ойлашаркан бола буни. Е бўлмайдиган дикий ягода. А биз эса буни нималигини ҳаммамиз яхши биламиз. Так что Ўзбекистонда росса сироп ва арзон кўзларингизга суртиб ишлатсаларингиз бўлади олиб. А бизга ўхшаган чет элда яшайдиган ўзбеклар мана шундай парклардан териб юрамиз. Холлас ҳозир териб birgalikda aylanamiz qizlar. Qizlar eslaringizda bo'lsa, mana bu parkda qishda mana bu yer muzlik edi. Nisa rasmga tushgandi mana shu yerlarda yurardik kolyaskada. Yozda mana bunaqa joy. Balotaga o'xshagan joy. Biz shpovnikda terdik, endi ozgina aylanyapmiz. Qizlar miyani dam oldiramiz. Odamni necha 80% suvdan iborat bo'lib, shuning uchun suv oldiga yaqinlashsa, suvga qarasa, nervlari tinchlanadi va suv odamni o'ziga tortadi. Nimaga? Chunki biz qismimiz, ko'p protsent qismimiz suvdan iborat bo'lib, shuning uchun даже суу билан релаксационный леченияләр ам бар. Нервларны успокаивать булады. И ана дишада шур дарьяларны алдыда, шур суды алдыда. Именно дарьяларны алдыда яшаган адам йод касаллыгы, давление касаллыгы булмайды дишада. Дарьяны буйда яшаса роса яхши одамга кўп касалликлар дучор бўлмайди, особенно мана шу йод камчилиги ёмон нарса, зоб олиб келади. Сафия уклаяпти, ҳам болажонларга жуда тинчлантиради, болажонларни сув олдида, сувни шовқини тез уклаб қолади. Эътибор берган бўлсангизлар, сув олдида яшайдиганлар сув олдида айланса 10 минутда ichida uxlamaydigan injiq bolalar tez uxlab qoladi. Уже buni ko'p uchonlar dokazat qilishgan, что bolalarni ana nerviga uspokaivat qiladi. Va katta odamlarga ham shunday uspokaivat qiladi. Agar bir narsadan xafa bo'lsangiz, qattiq nerv chiqilgan bo'lsangiz, suv oldiga kelib o'tirsangiz, ancha yengil tortasiz. Va miyalaringiz o'zingiz tinchlanasiz. Tavsiya qilardim suvni oldiga borib, har kuni qilolmasangiz ham 2 kunda bir suvni oldida 15-20 minut qancha o'tirolsak o'tirib, tinchlantirib, o'zimizni tinchlantirib ko'p kasalliklarni oldini olamiz sizlarim. Ilojlaringiz bo'lsa, har kuni bo'lsa ham 5 minutmi, 10 minutmi kelib suv oldida o'tirib ketsalaringiz juda yaxshi. O'zimiz uchun yaxshi. O'tira olmaganlar esa, suv ularimiz oldida suv bo'lmaganlar uchun mana sizlarga suv shovqini, relaksatsion shovqin, bu shovqin menimcha hammaga yoqadi.
shuda suvni shovqinini yoqtirmaydigan odamzod bo'lmasa kerak. Naslajlatsa qaylar aytlarim. Sizlar uchun, sizlar kelolmasangizlar, suvni oldiga sizlar uchun men keldim. Azizlarim, bugungi vlogimiz ham yakunlanyapti. Keyingi vloglarda ko'rishguncha xayrlashamiz. Onajonlaringizni va bolajonlaringizni nomimdan o'qib qo'yinglar. Sog' salomat bo'linglar. Keyingi vloglargacha xayr.